mo'min kishi hech qachon omonatga xiyonat qilmaydi ahdiga xiyonat qilmaydi ya'ni bergan va'dasiga mo'min xiyonat qilmaydi biz va'da beramiza ustalar asosiy usta moshina ustasi uy quradigan ustalar mana shu ustalarga tegkan kasalda va'dani beradida va'dani ustidan turmaydi ko'p shunaqalar qachon bitirib berasan misol uchun moshinani qachon bitirib berasan desa ertaga deydida ertasi kuni telefon qilsa telefonini ko'tarmaydi shu mo'minmi shu musulmonmi mu? shu erkakmi qani bir so'zli degan erkak kishi bir so'zli bo'ladigan qani o'sha bir so'zli degani gapirdimi mu? so'zni ustida turish kerak yo bo'lmasa qarz berdigiza o'n million qarz bersa qachon berasan dedi yigirma to'rtinchi kuni sentyabrda beraman sizga aka aniqmi aniq va'dam va'da bo'ldi yigirma to'rtinchi keyin telefon o'chiqdi yo onam kasal bo'lib qoldi xotinim tug'ib qo'ydi mushugim tug'di itim o'lib qoldi bubahona ketdi shu va'daga vafomi birinchidan bu din islom dinida olloh taolo aytyapti mo'min omonatga xiyonat qilmaydi ahdiga vafo qiladi deyapti ya'ni va'da berdi va'dasid turadi mo'min kishi dinni tushunmaydiganlarga mana ko'chada erkakman deysizku erkak kishi nima ayolni ajratadi eng katta tomonidan erkak kishi gapiga javob beradi ana shunisi bilan ayoldan erka ustun eng katta jihati hozir ayrim erkaklardan ko'ra ayollar mard bo'lyaptia ayrim erkaklardan ko'ra ayollar mardroq bo'lyapti qochib yuradi olmash kerak qarzni uzaman degan niyatda olsangiz olloh sizga yordam beradi olloh yordam beradi sizga qarzni uzishlikka lekin qarz olayotganingizda siz o'sha şey insonni aldiyman desangiz aldiyman deb qo'ysangiz alloh taolo sizga yordam bermaydi qarzni buzishlikka niyatga bog'liqda har bir amallar niyatiga bog'liq insonni namoz o'qishingizni ham niyatingizga bog'iq kim uchun o'qiyasiz olloh uchunmi bandasi uchunmi bir joyga ehson qi'yasiz u ham niyatga bog'liq zakot berasiz u ham niyatga bog'liq ro'za tutasiz u ham niyatga bog'liq har bir narsa insonni niyatiga bog'liq bo'ladi o'shanga yarasha alloh taolo mukofot beradi